oyning yorug'ining ostida ilhomlanib ketdim ohista. Kelar edi she'r satrlarin asta-asta, ularni yasadim men go'yo guldasta. Shu on esga tushdi go'zal xotiralar, go'yoki onam eshik ortidan mo'ralar. Kelar edi radioning go'zal sadosi, his qilar edim ertakning havosi. Bolalikka qaytdim bir lahzada men, beg'am, beparvo vaqtni quchgim keldi. Yuragimda bir umid, bir orzu. Shu onda hayot go'zal bo'lgudek edi. Ammo vaqt shafqatsiz o'tar. Bolalik ortda qolar hamisha. Lekin xotiralar yashar yurakda. Go'yo tun quyoshni quchgandek asrlar osha.